hech qachon eringizni bir pul qilmang. Farzandlaringiz oldida ham, qo'ni-qo'shnilarning oldida ham, qarindoshlar shuni ayollarni ko'rdik. Eri rosa to'g'ri kelganda yonida turib, 3-4 so'm puli ketgandan keyin kechib yuborganlar bo'ladi. Eng yomonlari shular. Lekin shunaqalarni ko'rdik. Eri singanda ham, puldorligida ham, amaldorligida ham, kasal bo'lib qolgan paytda ham lom mim demasdan erini xizmatini qildi. Ko'chalarda, arig'larda yiqilib yotib qolsa ham shu otang bo'ladi, shunga yomon gapirmanglar. Biling, siz erkak kishining vazifasini o'zimga olib, hamma narsani hal qilaman deb o'ylaysiz, aslida hamma narsani yutqizayotgan bo'lasiz. Erkak kishining o'rnini baribir uyda erkak kishining o'rnini siz uddalay olmaysiz hech qachon. Hamma yo'lda o'z qilgan taqdiringizda. Shuning uchun insof qilinglar deyman shunaqa ayollarga. Erni obro'yini tushirish bilan hech narsaga erisha olmaysizlar. Ertaga bolangizni ham, keliningiz xuddi shunday qilib obro'yini tushiradi. Bu qaytarib hech narsa hisob-kitobsiz qolmaydi. Tamam.